Afganistonda garchan shamoli viloyatlarda ko'p mintaqalarda mutaassifona talab bor va ba'zi tumanlardagi ayollar talablar nazoratini ostiga edi. Men ular bilan suhbat etdimki, Sarpul viloyatida Sayot, Tiber, Sanchorak va Go'sfandi shuningdek Suzmaqala tumanlarida hamda Davlatobod tumani Balx viloyatida va Davlatobod tumani Foryob viloyatida edi. Shu tumanlarida ayollar Tolibon nazoratini ostida bo'lganda shular bilan so'zlaganman. Ha, ular sizga nimalarni aytib berishdi? Ular masalan Tolibon nazorati ostida hayotlari qanday kechmoqda ekan? Xo'p, taban toliblar bo'lgan mintaqalarda ayollar hayot kechiradi. Ular menga aytishida shunday deb aytdilarki, Tolibon ularda maktab ketishidan mana qilgan, albatta to 6-chi sinfgacha ular o'qiyaladi, maktabda bora oladi, ammo maktabni nisob ta'limini, ya'ni shu o'qiyotgan kitoblarini o'zgargan, bular muloyi kitoblar va madrasai kitoblar ularga o'rgatadi to 6-chi sinfgacha ham ayda bolalarga va hamda ular ba'zi muammolari bor ediki, maktab ketishdan bular ketolmaydi edi va hamda kliniklarda va shifoxonalarda ham bular ba'zi qiyinchiliklari bor ediki, shifoxonalar va kasalxonalarda va shifokorlar bor, albatta ayollar bordir, ammo ular shu kasal holda borgan bilan ko'p kunlar bilan ro'barudirki, masalan vaqtiki bular boradi boyatki bularda ay bir mahram kishilari bo'lsa, agar uyda shu erkaklari non topishga ketgandan keyin ayol kasal bo'lib qolsa, maxsusan bulodat qilsa, vaqtiki bularni hamli bo'lsa, bulodatga nima qilsa majburki uni erkagi kelguncha baga erkagi bilan mahram bilan borib va bari kadol bo'linsa. Siz biror bir o'sha yerdagi ayol bilan shaxsan gaplasha oldingizmi? Ularni so'zlaridan eshitsak bo'ladimi? Men o'zim chun bora olmayman, ammo irtibot qurgan bilan ba'zi ayollar bizlarga o'zlari yordam bergan va bular videolarni yuborganki, bu videolari bu haqida o'zlari o'z qiyinchiliklarini va muammolarini aytib bergan. Ke Davlatobod tumanidan bir ayol bu yordam bergan va bu haqida so'zlagan. Katta qizlarni qo'ymaydi maktabga borsa desangiz. Maramlari bo'lsin deydi, katta qizlar bormasin deydi. Mana kasal bo'lsa shifoxonaga maramingiz bilan boring deydi. Yakka chiqmanglar deydi. Chiqsa bizlarni uradi, so'kadi, azob beradi. Ana shuni to'liblar qo'ymaydi maktabga borgan katta-katta qizlarni. Bemaram yurmanglar deydi. Xo'p, kasal bemor bo'lib qolsa bemaram chiqmanglar deydi. Ana shunda bizlar bir sekundon qilashdi to'liblar. Katta qizlar bo'lib maktab borsa, o'qisa, qo'ysa bo'lib ozodlik qilsa chiqtakini. Bizlar bir narsa bir zot bo'lsak kelinimni balasi bor edi, shunda dardi xabar berdi, olib borolmadim tolibni qo'rqishdan. Qo'ymaydi bizlarni borgani uyga bo'lsin deydi. Uyga bo'lmasa bir qiyinda qanday qilamiz bizlar? Bittakina rami kelsin deya insonga bir yaxshi gap bo'lsin. Bir bizlar bir shunda bir duo qilgan ana bir qo'lidan desangiz yaxshi kelmaydi, qanday qilaylik? Katta-katta qizlarni maktab qo'ysa, doktorlar bo'lmaganini qaramaydi, doktorga olib bormasangiz qarayman. Ha, erkaklarni ijoza, bizlarga ijoza bermaydi, erkaklar bilan bila bormasak, xotinlarni ham tolibga bor joyga borolmaymiz, bachalarimizni olib bizlar, kelinimizni olib, yo bir chaqaloq qilsa, yo bir bacha qilsa deganday. Ana shunda bir ma'ram yo'q, zotga yo'q, bizlar qanday qilaylik, bolalarimiz ketgan har yoqqa. Majbur ana uyga biyazi o'lmasa boshqa chorasi yo'q, bacham. Mana hozir Dohada toliblar bilan Afg'oniston hukumati muzokaralar olib bormoqda. Mana shu siz gaplashgan ayollar, hozirda Tolibon nazorati ostida yashayotgan ayollar bu muzokaralardan umidbaxshmi? Agardaki toliblar bilan biror bir bitimga erishilsa, hayotimiz yaxshilanadi degan umidlari bormi yoki aksincha, hozirda toliblar nazorati ostida shu kabi cheklovlarga yuz tutishayotgan ekan, demak, kelajakda hayotimiz yanada og'irlashadi degan fikrdamilar? Xo'p, taban Afg'onistonning har bir yashovchisi sul kelgani uchun umidi bor va bu ayollar ham aytadiki, tezroq agar sul kelsa, tezroq agar bizlar shu sulga qatnashib, hayotimizni oromlikka saqlasak va oromlikka davom bersak, bizlar juda xursand bo'lamiz. Bular toliblardan hamda Afg'oniston davlatidan istaydiki, tezroq sul kelsin va bu haqida bular ko'p orzulari bor, umidlari bordir. Shuning uchun bular hammasi
bundan umidi bor. Ammo ba'zi kishilar aytadiki, chun bular maktab bora olmagan, ta'limga o'qiy olmagan, bu haqida uncha ko'p bilmaydilar va uncha ma'lumotlari ham yo'q. Ammo umidlari borki, sul keladi va Tolibon ham bu xulosalarni qabul qiladi albatta. Magar ular kelajaklaridan xavotirlangan. Aytadi, Tolib yana kelsa va bu qatnashsa, bizani ta'limga davom bergani qo'yaman yoki shu 6-sinfgacha bizlar o'qiganga bizlarga haq beraman. Yo shuningdek, hozirki hukumatni qiladi Tolibon shu mintaqalarda, u zamon sul kelgandan so'ra ham bu raqam agar hukumat qilsa, shoyat bular o'z qiyinchiliklarga qolsa. Mana siz aytyapsiz, qizlarga faqat 6-sinfgacha o'qishga ruxsat berishadi deb, bu yog'iga ruxsat berishmaydi. Lekin masalan, ayollar, oliy ma'lumotli bilim yurtlarini bitirgan ayollar ham bordir u yerda, kasbkor egasi ayollar ham bordir u yerda. Demak, ularga mutlaqo biror bir yerda ishlash, masalan, doktorlikdan tashqari biror bir boshqa ish bilan shug'ullanishga ruxsat berilmayaptimi? Ular juda faqat ular qila oladiki doktor bo'lib ishlasa va hamda shu ma'lum bo'lib maktablarda bo'lsa, albatta u ma'lum ularga ijoza bergan, ammo hijoblarini murod qilib, ya'ni kiyimlarini durust kiyib borsa ularga ijoza bergan. Agar boshqa ishlarga ular ishlasa va xohlasa boshqa bo'limlarga ishlasa ularga ijoza berilmagan. Shuningdek, menga shu raqam aytgan ayollarki, boshqa joyga bizda ishlolmaymiz degan.